Endi karantin qoidalarini buzish bilan bog'liq Andijonda ro'y bergan voqeaga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. U yerda mast holdagi fuqaro ko'chada niqobsiz harakatlangan, bu ham yetmaganidek, inspektorning oldida tiq bilan o'zining badanini kesib tashlashga ham uringan. Nima sababdan bunday qilganini ochig'i biz ham voqea joyida bo'lgan inspektorlar ham tushunishmadi. Fuqaroning qoidabuzarligi bo'yicha sud majlisi ham bo'lib o'tdi. Batafsil Gulzira Rustamovadan bilib olamiz. Profilaktika inspektorining xizmat xonasida o'ziga o'zi o'tkir kesuvchi jism bilan tan jarohati yetkazgan bu fuqaroning ishini inspektorlar ham tushunishmadi. Aslida Baxtiyor Saidov o'g'irlikda gumon qilinib, Andijon shahar hamkorlik mahalla fuqarolar yig'ini binosida joylashgan profilaktika inspektori xizmat xonasiga chaqirtirilgan. Mast holda kelgan gumonlanuvchi shunday xatti-harakatlarni olib borgan. Nima ter yo'q? Men hali ter yo'qmadim hali. Nima qilyapsiz? Ha, surishtiruv o'tkazyapman men. Surishtiruvni. Bo'pti, agar to'g'ri orqali o'tkazmaysiz. Yonida bo'lgan sheriklarini ko'rgazmasiga asosan uni biz chaqirdik xizmatxonamizga. Chaqirgan vaqtimizda bo'lib o'tgan holat yuzasidan tushuntirish xati yozib berishiga so'ralganda, tushuntirish xati yozishdan qat'iy bosh tortib, tushuntirish xati yozib bermadi. Men sizlarga tushuntirish xati yozib bermayman. Sizlarga muammo kerakmi deb turib, cho'ntagida bo'lgan o'tkir kesuvchi jism bilan badanlarning turli xil joylariga tan jarohati yetkazdi. Tashqariga ko'chaga chiqib, fuqarolarni tinchligi osoyishtaligini buzib, ko'chada jamoat joyida, ya'ni jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan qurbansizligini namoyon etib, huquqbuzarlik sodir etdi. Ushbu holat bo'yicha tergovga qadar tekshiruv hujjatlari rasmiylashtirildi. Baxtiyor o'ziga tan jarohati yetkazish bilan bir qatorda kechki vaqtda fuqarolar osoyishtaligini ham buzgan. Uning yana bir qoidabuzarligi karantin qoidalariga amal qilmaganligidir. Mast holda karantin qoidalarini buzgan, jamoat joyida niqobsiz yurgan, jamoat tartibini buzgan fuqaro ishi Andijon shahar ma'muriy sudi tomonidan ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 54-moddasi 1-qismi bilan bazaviy hisoblashda 4 barobar miqdorda, ya'ni 892 ming so'm miqdorda jarima jazosi, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 183-moddasi bilan uzil-kesil 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Gulzira Rustamova va Akmal Modinov zamon informatsion tahliliy dasturi uchun